Sadece. Assalamu alaikum aziz dostlar. Mana bizning klip jarayonlaridamiz. Ekshanni eng qiziq janrlarni o'tkazyapman, ko'rmay qolman. Lekin qisman ko'rdim. Juda ham zo'r, juda ham menga yoqdi. Xudo xolisi sizlarga ham yoqadi degan umiddamiz. Endi bilmadik-ku, har bir ijodkor bir narsa ijod qilayotganda o'zini farzandidek shu narsani sizlarga taqdim etishga harakat qiladi. U farzandimizni iliq kutib olasiz degan umiddamiz. Bilamizki, qo'shiq klip sizlarga manzur keladi. Bizga omad tilab qolinglar. Biz o'zimiz ham o'ylaymiz, klipimiz zo'r chiqadi. Nachli. Zotos, zotos. Sochizimni ochib qo'yib os. Faroz. Ketdi, kel. Muqim. Stop, do'dradi, muqim. Nigora hamda Jamshid Isaxajayev ijrosida yangi taronaga xolisi klip syomka qilamiz. Xolisi kuzatishda davom etinglar. Juda ham qiziqarli bo'ldi. Xudo xohlasa. Nima deydi? Sevgi uchun, yaxshilik uchun insonni bilan qodirligini ko'rasiz. Shunaqa Oybek, Nigora hamda Jamshid Sag'ajayev omad tilaymiz. Mana operatorskaya guruhi ijodiy jamoa juda ham hamjihatlik bilan ishlashyapti. Omad tilaymiz, faqat omad. Kuzatishda davom etinglar, like bosib tindirmanglar. Gap yo'q. Assalomu alaykum. Mana bugun Oybek Nigorani yangi taronasiga klip suratga olamiz. Isaxatjayev rejissyorligida. O'zim rolimni keladigan bo'lsa, har doimgidek yomon rol. Isaxatjayev hech qachon menga yaxshi rol bermagan, bermasa ham kerak. Lekin shunga yarasha ishimizni juda ham kuchli, o'tkir charxlangan sujetda olamiz klip. Begzod Tojiyev bilan partner bo'lib ishlayapmiz. Xudo xolasi tez kunda chiqib qoladi, ko'ringlar. Like bosing, mera. Qo'shiq juda ham zo'r. Jamshid Isaxajayev bilan uchrashuvni boshlaganimizda atmosferni aranjirovka, atmosferni sviziyeniya bilan o'zgacha vazdushni ashuda qilishga qaror qildik va mana hozir klip jarayoni bo'yapti. Bugun Oybek Nigorani navbatdagi klipini olishga yig'ildik. Savolimiz, klipimiz oxirida xolis yaxshi chiqadi. Endi janrimiz azgina matsey bo'ladi. Yig'isig'idan qochgan holda azgina action narsaga qo'l urdik. Mana biz operatorimiz Shuhrat, ekana bitta mana bolalar bor. Hammaga rahmat. Xudo xolisi ko'rasizlar, tez kunda takoy chotki klip bo'ladi. Kuting. Oh, no, baby, my love.